assalomu alaykum ahli youtube va ahli telegram, sizlar bilan man Oybek Qasimov ovozli blogimda. Sizlarga hozir dandima men Babilonning eng boy odami kitobini, audio kitobini moshinamda ikkinchi martalab eshitdim rus tilida. Nimani tushundim? Garajdan tushundim, bu kitobni bir 30 marta o'qish kerak, eshitib ko'rish kerak ekan. Chunki bu kitobni avval to'g'risini aytsam bir 6 oy yo 7 oy aniq esimda yo'q, lekin 6 oydan oshiqroq man paytda eshitdim. Ya'ni kitobni o'qiganim yo'q, chunki davlat kitobini o'qib, ham mashinamda har doim faqat audio kitob eshitib beraman. Shu audio kitobni ikkinchi marta eshitib chiqdim. Nimani tushundim? Bitta narsani tushundimki, shu hayotda sizni boy qiluvchi, sizni bitta nuqtaga yetuvchi narsa bu sizning yoqtirgan ishingiz, sizni sevgan ishingiz, sizning eng zo'r do'stingiz. Siz o'zingiz sevgan ishingiz bilan shug'ullansangiz, siz hayotda o'zingiz maqsadingizga, o'zingiz orzuingizga erishar ekan. Bu bor narsa ekan. Bu Babilonning bitta juda ham chuqur kitob, juda ham chuqur ma'noli kitob. Ko'pchilik so'raydi, Oybek, qaysi kitobni o'qiy? Qaysi nimani boshla? Mana sizlarga bitta misol. Mani hayotimni, mani atrofimdagilarni hayotini o'zgartirgan kitoblar bu Babilonning eng boy odami degan kitob. O'zbek tilida qarab ko'rlar, hozircha qiyiradi deyapti, lekin topsa bo'ladi. Kutubxonamizda elektron versiyasi bor shu kitobni o'zbek tilida. Babilonning eng boy odami degan kitobi Play Market'ga kirsalaringiz, Play Market'da ham bor o'zbek tilida bu kitob programma qilishgan. Ikkinchi kitob Robert Kiyosakining Boy ota kambag'al ota kitobi. Ya'ni aktiv bilan passivni Robert Kiyosaki juda zo'r tushuntirib bergan, shu pulni topib turib, biz odamlar faqat passivga sarf qiladi, shu pullarni hammasini passivga sarf qilsang qayerga yetib borasan, aktivga sarf qilsang qayerga yetib borasan. Uchinchi kitob davlatni men va pul kitobi. Bu kitobni menimcha ko'p odam o'zi sotib ham oldi, o'qib ham ko'rdi. Eng qizig'i bu kitob meni atrofimda 2-3 odamlarni o'zgartirgan kitob. Ya'ni ikkita atrofimda odamlarga, "Ey, biznes qilish, 10 yil, 20 yildan beri ishlab yurasan. Hayotda nimaga erishasan?" u bu deganini tushunishmagan, lekin Babilonning o'sha men va pul kitobini shunaqa qilganmanki, shu ular xohlasa xolamasa o'sha kitobni o'qishga majbur bo'lib qolishgan. Qanday endi qo'liga endi bu kitob shunaqaki, 1-2 marta o'qiganingizdagi o'z ichiga olib kirib ketadi. Ana shu kitob, men va pul kitobi, davlatni tashli hamma kitobini o'qib chiqyapman. Hamma kitobi foydali, to'g'risi, juda ham zo'r. Xohlasa hozir g'oya keladi, shu g'oya bilan sizlarga bo'lishmoqchiman. Oxtargandim o'zbek tilida Babilonning eng boy odami kitobini. Umuman o'zbek tilida audio kitoblar juda ham kam. Boru biznes bo'yicha kitoblar topolmadim, to'g'risi. Balkim undan ham ko'p. Yaxshi joyda oxtarmagandirman. Mana shu kitob kimdadir bo'lsa, iltimos, audio kitob, ya'ni Babilonning eng boy odami degan audio kitob bittamtalaringda bo'lsa, tashlab beringlar iltimoslardan. Yo'q bo'lsa, xudo xolasa, agar shu bir haftadan ichida topolmasam, shu Babilonning boy odami kitobini, audio kitobini topolmasam, xudo xolasa o'zim shu kitobni audio qilib o'qib chiqib, sizlarga taqdim etaman. Shu maqsadim. Chunki bu kitob Babilonning eng boy odami degan kitobni o'qimagan millioner yo'q, o'qimagan milliarder yo'q. Bu kitobni hamma o'qigan. Davlatni qilgan ishlari juda ko'p narsa ana shu kitobni ichida ko'rdim. Davlat qarzga botib ketganda qanday qilib nima qarzdan chiqqani, ular juda ko'p biznesni boshlanishi, hayotni hozirgi nuqtangiz bilan keyingi nuqtani ko'rsatib beradi. Bu kitobni bir 25 marta o'qib chiqish kerak ekan. Endi 25 marta o'qish kerak, tapillatish ketma-ket o'qish kerak emas. Bitta o'qib chiqqaningizdan keyin o'rtada bir oy vaqt o'tkazib turib, yana bir marta o'qib chiqasiz. Bir oy o'tkazib turib, yana bir marta o'qib chiqasiz. Ana shunda sizda o'rtada bitta o'qib chiqqaningizdan keyin bitta ma'no tushunasiz. Uni borib harakatlanib, uni natijaga erishtirasiz. Keyin vaqt o'tgandan keyin yana bir marta o'qib chiqsangiz, siz uni kitobni ichida yana ham chuqurroq boshqa ma'noni ko'rishni boshlaysiz. Sizlarga ham tavsiyam shu kitobni o'qib chiqinglar. Agar birontalaringda audio kitob Babilonning eng boy odamining o'zbek tilidagi audio kitobi bo'lsa, botga tashlab bersanglar, men juda minnatdor bo'lardim. Mana shu kitobni mana shu Telegram kanalimga tashardim. YouTube'dagilar ko'rayotgan bo'lsalar, Telegram kanalimni o'sha audio kitobni ssilkasini videoda opisaniyasiga yozib beraman. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, harakatdan to'xtamanglar, bilim olishdan to'xtamanglar. Ish haligi bir bitta videomda aytganman, ishlash to'xtatinglar, bo'ldi, ishlash tugatinglar. O'zlaringni yoqtirgan mehnatlaring bilan shug'ullaninglar. Sizni yoqtirgan ishingiz o'sha sizni eng zo'r do'stingiz. Ana shu do'stingiz sizga daromad qilishni ham o'rgatadi, pul topishni ham o'rgatadi, hamma orzularingizga ham erishtiradi. Eng qizig'i bor, bu qilayotgan har bir ishingizdan
faqat o'zingizni manfaatingiz emas, kelajakdagi odamlarni ham manfaatini o'ylasangiz yaxshiroq bo'ladi. Har bitta qilayotgan ishingizni iloji bo'lsa, ko'p odamga foydasi tegadigan ishingiz bo'lsa, o'shundan ishingiz million dollar tepasida daromad beradi. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, sog' bo'linglar. Telegramimizga obuna bo'linglar, YouTube'ga ham obuna bo'linglar. Va kutubxonamizga kirib, attayin kitoblarga obuna bo'lib ko'rishni tavsiya qilaman.